Ana qizim, voy bolani ber menga bolani. Assalim mani, bolajonim mani. Men senlarni sog'indim-ku. Nega meni tashlab ketdinglar? Sog'intirib qo'ydinglar-ku. Voy bolajonim, yaxshi yuribsizlarmi? Tuzukmisizlar? Menga qara, nima deding? Ha? Yo'q, men yetimman, ota-onam yo'q, o'zim majburan yerga tegdim dedim. Hamma ayb o'zimda dedim. Yaxshi aytibsan. Voy, o'sha bolangni. Voy, uyga olib ketaman sizlarni. Qani yuringlar. Yura qolinglar. Ha, uyga ketdik. Uyga boramiz endi. Qani, yura qol. Keling. Voy, tergovchi o'g'lim. O'g'lim haligi kelini bilan nabiram keyin pasportini olib ketsam maylimi? Oldin tergov jarayoni tugasin. O'shanga qarab ish qilamiz. Undan ko'ra sizga beradigan savollarim bor. O'tiring, javob bering. Meni tergov qilasizlarmi? Keling, o'tiringman bu yerga. Nega qarab turibsiz? O'tirsangiz-chi? Voy, menga savol javoblaringiz bormi? Albatta, o'tiring. Menga nima savolingiz bo'lishi mumkin, a? O'g'lingizni oxirgi marta qachon ko'rdingiz? Voy, o'g'lim, aytdim-qani 2 oy oldin kelinim bilan haligi bolasini olib qochib ketib qolgan. Men o'sha yerdan ketishimdan xursand bo'lgandim. Qaynonam meni uyga olib ketish uchun kelgandi. Lekin tergov tugagach, uyga borganimizdan keyin qaynonam meni va bolamni ko'chaga haydab chiqardi. Qishning sovuq kunlarida bolam bilan ko'chada xor bo'lgandik. Voy, plas, manjalaqa. Seni deb meni bolam qamaldi, a? Yetimcha, sana oyog'ing, mana shu oyog'ing menga yoqmadi. It tepgan qovun, uyimdan yo'qol uyimdan. Sana ota-onang bekorga o'lib ketmagan. Shum qadam. Sana deb bolam qimor o'ynagan. Meni nima aybim bor, oyijon? Meni o'g'lingiz qimorga tikib yubordilar. Ularga men xizmatkor edim xolos. Oyijon, iltimos, haydamang. Qayerga boramiz axir? Haydamang, oyijon. Axir ko'cha juda ham sovuq. Bola bilan qayerga boraman? Maygacha, ko'zingni silgidoq qizma. Yo'qol. Ana bolang bilan yo'qol. Ko'zimga ko'rinma. La'nat shum qadam. Men o'g'limni onasi o'pmagan qizga uylantiraman. Voy. Sevgi. Tinchlikda qol.